ilm fan mavzusini davom ettiramiz o'zbekiston 56 xalqaro mendeleyev olimpiadasiga mezbonlik qiladi toshkentda bo'lib o'tadigan ushbu kimyo olimpiadasida 20 ga yaqin davlatning o'quvchilari qatnashadi ishtirokchilar orasida avstriya birlashgan arab amirliklari xitoy rossiya turkiya xorvatiya vengriya isroil latviya makedoniya ozarbayjon armanistondan vakillar bor ma'lumot o'rnida xalqaro mendeleyev olimpiadasi 1948 yilda tashkil etilgan bo'lib dunyodagi nufuzli fan olimpiadalaridan biri hisoblanadi u har yili 30 ga yaqin davlat ishtirokida dunyoning turli mamlakatlarida ot o'tkaziladi 55 xalqaro mendeleyev olimpiadasi pandemiya sabab onlayn shaklda o'tkazilib unda o'zbekistonlik o'quvchilar bitta oltin to'rtta kum kumush va ikkita bronza medalni qo'lga kiritgan edi yosh kimyochilarimizga bu yilgi bahslarda yanada yuqori natijalar ko'rsatishini tilab qolamiz